vor hayoti juda ham tahlikali va u yaqinlari uchun ham xavfli hisoblanadi bugun sizlar bilan yigirma birinchi asrning eng qudratli va eng mashhur vor zakonlari top yettiligi haqida suhbatlashamiz demak azizlar biz boshladik <laughs> shakra moлоdoy hibsga olinganidan so'ng rus mafiyasi klanlari orasida rossiyani jinoiy tuzilmasida kim kattasi bo'ladi degan savol o'rtaga tashlandi tez orada muzokaralar natijasida vorzakonlar boshlig'i etib shishkan laqabli oleg shishkanov tayinlandi 1964 yilda tug'ilgan yangi boshliq vorzakonlar taxtiga chiqishiga ded hasan klani a'zolari va shakro molodoy izdoshlari ham ma'qullashdi sababi sababiigi asrlarda oxirlaridan buyon vorzakonlar kattasi bo'lishga da'vogarlik qilib kelayotgan yana bir kuchli vorzakon unyanu taro qamoqdan chiqqunicha boshliq saylanib olishi kerak edi 1971 yilda avto mirzayev tomonidan Teplitsiyada vorzakonlar tojini kiygan 1985 yilgacha bir necha bor qamalib chiqqandan so'ng 1989 yilda moskvada yashay boshladi shakro Malodoy, ded husan va yaponchik bilan uchrashadi vaqt o'tishi bilan ular jinoiy olamni yetakchilarga aylanadi uning hayotida uyushtirilgan o'nlab suiqasdlardan so'ng zaxariy ispaniyaga ko'chib o'tadi u yerda ham jinoiy faoliyati bilan shug'ullanib keladi ikki ming o'n to'rtinchi yilda rossiyaga qaytib rus vorzakonlari yetakchisi ded hasanni o'rniga egallaydi u yerda ikki ming o'n oltinchi yilda hibsga olinadi va ikki ming o'n sakkizinchi yilda zaxariy kalashevga aybdor deb topiladi va to'qqiz yilu o'n oyga ozodlikdan mahkum etiladi ozarbayjon vorzakonlari yetakchilaridan biri lotiguli laqabi bilan tanilgan nodir salifov yigirma birinchi asrni eng kuchli vorzakonlari reytingimizda beshinchi o'rinni egalladi nodir 1972 ming to'qqiz yuz yilda gruziyaning dimanishad shahrida tug'ilgan bo'lsa-da, millati jihatidan ozarbayjonlik u birinchi muddatini 1995 yilda bakuda qotillik odam o'g'irlash tovlamachilik tufayli olgan qamoqda u raul rustaviskiydan vorzakonlik tojini olgan lotigulini qamoqdagi hayoti alohida bir hikoya u shu qadar kuch qudratga ega bo'ladiki qamoqxonani qumorxona va ishratxonaga aylantirib yuboradi bu yerdagi tikilayotgan pullar miqdori katta dunyo kazinolarida tikilayotgan pullar miqdoridan ham katta edi lotiguli bir qarashda qudratli va azarbayjonda tengsiz ko'rinar edi lekin yana bir azarbayjonlik vorzakon bor ediki u lotiguli balki barcha vorzakonlar uchun qo'rquv solgan edi u haqida keyinroq gaplashamiz <Sessizlik> nodir salifov ikki ming yigirmanchi yil avgust oyida yollanma qotil tomonidan otib o'ldiriladi <Sessizlik> reytingimizni to'rtinchi o'rini juda katta ta'sirga ega bo'lgan katayskiy klani boshlig'i aniyano taro egalladi taro dastlabki qamoq muddatini 17 yetti yoshida olgan jami bo'lib sakkiz marta qamalgan bir ming to'qqiz yuz saksoninchi yilda morzakonlar tojini kiygan aniyano to'qsoninchi yillarda dastlab parijda keyin esa ispaniyaga ko'chib o'tgan ikki ming oltinchi yilda u rossiyaga keladi ikki yilda esa bir biznesmenni o'g'irlashda ayblanib hibsga olinadi va sud uni 10 yillik qamoq jazosiga hukm qiladi shuni aytish kerakki aniyoni taro Det husanni ashaddiy dushmanlaridan biri bo'lgan reytingimizni 3 o'rinini rus vorzokoni lideri vincheslav ivankov qisqacha qilib aytganda yaponchik yaponchik 1940 yilda moskvada tug'ilgan u yoshligidanoq jinoiy yo'lni tanlagan uning bu yo'lidagi muvaffaqiyati mangol laqabli gennadiy karkovning jinoiy to'dasiga qo'shilganidan so'ng boshlanadi yaponchik nafaqat guruh a'zosi bo'ldi mangolning ham yaqin odamlaridan biri bo'ldi mangol o'z vaqtida eng kuchli vorzakonlari bo'lgan yaponchik mangolni merosxo'ri sifatida uni to'dasiga rahbarlik qiladi yaponchikning jinoiy guruhi juda ham shafqatsiz bo'lib u boy insonlarni qo'lga olib pul undiradi undirilgan pulni olgandan so'ng ham baribir uni azoblab keyin qo'yib yuboradi ikki ming to'qqizinchi yilda unga suiqasd uyushtiriladi va undan olingan jarohat tufayli halok bo'ladi ikkinchi o'rinni esa ded hasan laqabli aslan usayn egalladi ded hasan gruzin vorzokoni bo'lib uzoq vaqt vorzokonlarni eng kattasi bo'lgan uning taxtiga doim davogorlar topilib turgan jumladan o'z vaqtida juda kuchli bo'lgan akauka rudiklar ular o'rtasidagi urush o'tgan asrning oxirlariga to'g'ri keladi bu urush aka uka rudiklarni o'limi bilan yakunlanadi aniano tara ham uning taxtiga davogarlik qilgan ded hasan va tara o'rtasidagi urush cho'zilgan va nihoyasizdek ko'rinayotgandi qachonki oraga yana bir yosh vorzakon ravshan lenkaranskiy suqilmaguncha taro bilan boshlangan urush lenkaranskiy bilan davom etdi ded hasan va ravshan savdo aylanmasi deyarli o'n milliardga dollarga teng bo'lgan sabzavot ombori uchun urush olib borishdi zo'rdan zo'r chiqadi deganlaridek ded hasan ikki ming o'n uchinchi yil yanvar oyida mergan tomonidan otib o'ldiriladi bizni reytingimizda birinchi o'rinda yigirma birinchi asrning eng kuchli vorzokoni bu ravshan lenkaranskiy uning hayoti mafiya haqidagi filmlarga ssenariy bo'la oladi dastlab u porloq kelajagidan voz kechib otasini qotilini sud zalidayoq otib o'ldiradi keyin bakuda kriminal avtoritet karamed mamed bilan suhbat chog'ida uni ham shartta otib o'ldiradi moskvada kelganda hech kim jur'at etolmagan ishni qiladi ya'ni ded hasana qarshi chiqadi va uni moskvadagi bozorlarini tortib oladi va rossiyada sabzavot bozorini o'z nazoratiga oladi juda katta pul oqimi bo'lgan bu bozorlarga qo'l cho'zgan lotiguliga ham bermaydi ular o'rtasidagi ukrob urushi nomini olgan katta urush bo'lib o'tadi ravshan va ded hasan urushida ded hasan o'limi bilan yakunlanadi ded hasan qasosi sababli ravshanga tahdidlar boshlanadi va u turkiyaga ko'chib o'tadi ikki ming o'n oltinchi yilda avgust oyida turkiyada qotillar tomonidan otib o'ldiriladi ijtimoiy tarmoqlarda uni tirik degan mish mishlar ko'p tarqalgan ammo bu rasmiy tarzda isbotlanmagan videoroligimiz yoqqan bo'lsa layk bosing agarda kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang biz sizlarga bundan ham qiziqarli video roliklar chiqarishda davom etamiz